Bugungi efirda biza nafaqat magistraturaga qanaqa kirish, nimalar kerak, talablar bo'yicha gaplashamiz, balki magistratura sizga o'zi nima uchun kerak? Nimalar sizga olib keladi? Qanday imkoniyatlar sizga beradi? Berish haqida gaplashamiz. Va Shvetsariyaning ta'limi nima uchun dunyoda bunaqa sifatli, bunaqa darajada taniqli hisoblanishlari haqida gaplashamiz. Endi qarang, man sizdan bitta savol so'ramoqchiman. Tasavvur qilib ko'ringlar. Oradan bir necha yil o'tyapti. Aytaylik 2 yil, 3 yil magistraturani bitirganingizdan keyin siz ertalab uyg'onyapsiz. Sizni qo'lingizda dunyoda butun dunyo bo'yicha tan olinadigan diplom turibdi. Ko'pchilik insonlar aytadi, diplom muhim emas hozirgi paytda. Nima uchun aytishadi? Chunki hozir O'zbekistonda juda ham ko'p xususiy universitetlar ko'payib ketgan. O'qiyman desa, masalan, nomiga o'sha diplomni berishadi. Diplom degan nomi bor, o'shani berishadi. Chunki unaqa universitetlar juda ham ko'payib ketishgan. Pulini berasiz, o'qiyman desangiz, o'qiverasiz. Lekin bu yoqda Shvetsariyaning diplomi nima uchun oddiy diplom emas? Nima uchun bu yoqda o'sha ko'pchilik insonlar diplom muhim emas degan gaplariga katta argument bo'ladi? Chunki Shvetsariyaning diplomi nafaqat diplom emas. Birinchidan bu brend. Shvetsariyaning barcha o'sha sifatli mahsulotlarini bilamiz ko'pchiliklarimiz. Shokolad, soat, tamsir. Lekin diplomi ham shu qatori sifatli bir mahsulot. Va siz Shvetsariyaga o'qishga kirganingizdan keyin sizga beradigan narsa bu birinchi o'rinda muhit. Qanaqa muhitda o'qiyotganingiz, chunki bu yerga kelganingizdan keyin bari ham mahalliy tillarni o'rganasiz. Bu nemis tili bo'ladimi, fransuz tili bo'ladimi, ingliz tilini bilasiz va kamida 2-3 ta tilda gaplashadigan muhitda bo'lib, o'sha magistraturani bitirib, bakalavr bo'ladimi, magistratura bo'ladimi, 2-3 yilda siz bir nechta tillarda gaplasha olasiz, muloqot qila olasiz. Do'stlar orttirasiz. Siz har bitta o'sha o'qiyotgan insonlar dunyoning barcha davlatlaridan, dunyoning ko'pincha bu rivojlangan davlatlardan, aytaylik Germaniya, US, Kanada, Avstraliya, o'sha dunyoning butun rivojlangan davlatlaridan bu yerga odamlar kelishadi va o'shalar bilan tasavvur qiling, siz bitta partada o'tirib, parallelga borib, networking. Bu networkingingizni kuchaytiradi avtomatik tarzda. Va albatta bundan tashqari sizni professorlaringiz, sizni o'qitayotgan insonlar kim? Ko'pincha Shvetsariyada domlalarning darajasi ham, professorlarning darajasi ham ancha yuqori bo'ladi. Aytaylik shunaqa universitetlar bor, praktichni o'tda universitetlar bir vaqtda o'zi sizlarga dars berib, poststavkada yana qanaqadir boshqa kompaniyalarda ishlashadi. To'g'ridan-to'g'ri уже tajribasi bor, o'sha praktikasi bor insonlar sizlarga dars o'tadi. Chunki maktabda biz o'rganib qolganmiz, sizga masalan bizda ekonomika degan fan bo'lardi. Maktabda ekonomika bo'yicha dars berayotgan inson o'zi anaqa nima desam bo'ladi, endi finansiy anaqasini ko'rsangiz, nimaga bu teoriyasini biladi, teoriyada biladi, lekin anaqasi yo'q, tajribasi, real haqiqatdan o'sha real tajribasiga ega bo'lmaydi. Bu yoqda ko'pincha professorlaringiz o'zi to'g'ridan-to'g'ri shunaqa kompaniyada ishlashadi. Endi bitta savol. Bu hamma narsalar, siz oladigan narsalar tasodifdan bo'lib qolmaydi. Chunki bu narsalarni siz faqatgina o'sha nima desam bo'ladi, har kungi hard work bilan, harakat bilan erishishingiz mumkin. Shu uchun bu yoqda nafaqat o'sha diplom deganda, nafaqat o'sha qog'oz, lekin sizga beradigan imkoniyatlar. Bu tanish bilishlar, hattoki o'sha diplomingiz ham brend bo'lgani uchun sizga beradigan imkoniyatlar. Ertaga o'qiyotgan paytingizda ham to'g'ridan-to'g'ri o'sha yilingiz oxirgi anaqalarda, semestrlarda ish beruvchilar sizni anaqa qilib borishadi, nima desam bo'ladi, hunting qilib borishadi, ko'rib, kandidat sifatida LinkedInlardan yozib borishadi. O'shaning uchun men sizlarga bu vebinarda nafaqat o'sha magistraturaga qanaqa kirish, lekin bu o'zi sizga nima o'zgarishlar olib keladi hayotingizga, nima uchun o'zi magistratura Shvetsariyada o'qish keraklik haqida ham aytib beraman. Endi shu yerda men o'zimni tanishtirib o'tsam, qisqacha, mening ismim Said, hammanglar bilasizlar, ko'pchiliklar biladi. Shvetsariyada уже 4 yildan beri 5-yil ketyapti, xudo xolasa.
O'rta oiladanman. 2000 maktabni bitirib, kollejda o'qib, 2018-yil men Xitoyga o'qishga ketganman, birinchi bakalavrimni qilishga. Xitoyda men 2020-yilgacha o'qiganman bakalavrda. U yoqda ham top universitetda polniy grantda o'qiganman, stipendiya berishardi. O'qishim Xitoy tilida bo'lgan aytmoqchi. Ingliz tilida emas, Xitoy tilida o'qiganman. 2020-yilgacha o'qib, chunki karantin bo'lgan va O'zbekistonga qaytib onlayn o'qishimni bitirganman. Karantinda o'tirib, shu O'zbekistonda bir necha ishlar qilib yurganman, bir necha o'sha biznes anaqalarda, proyektlarda uchastvovать qilib ishlab yurardim o'sha paytlar va shunaqa xayol kelib qolganki, men bari ham chet elga ketaman degan xayol kelgan. Meni tinch qo'ymagan. Chunki men maktabni o'qib yurgan paytim уже chetga ketaman, O'zbekistonda o'qishga kirmayman deganman o'zimga va o'shani harakatida yurganman. 2022-yil xayol kelib qolgan menga. Shvetsariyaga ketaman deb. Va o'shani harakatida o'zi Shvetsariya bo'lmagan sirazu keling. Buni ham bu moment bo'yicha ham aytib o'taman. O'zi Germaniyaga ketaman deb yurardim. Ketgan borgan qarindoshlarimdan so'rab, tanish bilishdan so'rab, konsaltinglarga, konsultatsiyalarga borib yurardim va menga to'g'risini aytsam, Germaniyaga ketish murakkab bo'lib ko'ringan. Chunki sertifikatlar kerak deyishgan, o'qish nemis tilida deyishgan, qanaqadir student kolleg bir nimalarni eshitganimda, to'g'risi menga bu sal murakkab ko'ringan va undan tashqari blok shot degan narsa bor ekan. Germaniyada pul hisob o'zingiz anaqa bank hisobingizda 1 yil davomida turishi kerak ekan. U yerda tekshirishar ekan va har oy siz yechib anaqa qila olasiz. O'shani har oy qaysidir miqdorda summani yechib ola olasiz. O'sha narsalar menga sal to'g'risini aytsam qo'rqinchli ko'ringan. O'shaning uchun ham Germaniyani harakatida yurib, bu yog'i Shvetsariya olib ketgan. Sababi shundaki, shu Germaniya menga protsessi ancha murakkab, ancha nerealniy ko'ringan va o'zimni ham imkoniyatlarimni, natijalarimni hisobga olgan holda o'ylardim, bora olmasam kerak, menga to'g'ri kerak kelmasa kerak degan anaqaga xulosaga kelganman Germaniya bo'yicha. Ana endi nima uchun Shvetsariya o'zi? Nima uchun men Shvetsariyani tanlaganman? Qanaqa Shvetsariya bo'lib ketgan? Shvetsariya bilamizki, endi bari ham ko'pchilik insonni orzusi, orzudan o'zi hamma narsa orzudan boshlanadi. Meni ham o'sha ko'p insonlar kabi shunchaki orzuyim bo'lgan. Oyimlar ham kichkinaligimda aytardilar. Sen Shvetsariyada yashashing kerak, Shvetsariyada yashasang, biza turadigan joy juda ham bir anaqa changli kvartal edi. Chang juda ham ko'p bo'lib, changda sal qiyinroq edi, o'shanda aytardilar oyimlar. Sen xudo xohlasa katta bo'lsang, Shvetsariyalarda yashaysan, shunaqa joylar bor deb o'sha payt oyimdan eshitganman. Birinchi o'rinda Shvetsariyani. Tabiati zo'r joy, havo, odamlar juda ham ko'p yashashar ekan u yerda. 80-90 yoshgacha yashashar ekan. Havo yaxshiligidan o'shanda bir ertakda eshitardim-da. Keyin Shvetsariya haqida o'zi men nimani bilardim? Shokolad, soatlar bu, o'sha Rolex, Patek Philippe hamma bilgan soatlarning hammasi standarti shvetsarskiy. Shu narsani bilardim, shokoladlar va banklar. Mana shu joyda aytdimda, to'xta, bank? Nimaga u davlatda banklar ko'p ekan deb qiziqishni boshladim. YouTube'da videolar ko'rardim. Ingliz tilida YouTube bizda anaqada o'zbekchada yo'q edi. Rus ingliz tilida videolar ko'rib yurardim. Nima uchun Shvetsariya o'zi hamma Shvetsariya top reytinglarda ko'rganingizda statistikada ham Shvetsariya hamma yoqda birinchi o'rinda, masalan. Birinchi o'rin emas-u, endi masalan birinchi 10 taliga kirgan, keyin oliylari bo'yicha masalan ko'p reytinglarda ko'rsangiz, yuqori pog'onalarda anaqa bo'ladi Shvetsariya postoyanno. Va qiziqishni boshladim. YouTube'da videolar ko'rib, o'rganishni boshladim. Nimaga o'zi bu yoqda o'sha eng boy insonlar turar ekan, maoshlar nimaga oylik maoshlar nimaga eng yuqori ekan bu davlatda degan savol meni tinch qo'ymadi hech. Nima uchun shunchalik kichkinada, qanaqadir bir полезный ископаемыйлari yo'q, neft yo'q, qanaqadir bir oltin chiqadigan anaqalar zaxiralari yo'q bularni. Lekin bu yoqda banklar. Nima uchun banklar? Chunki bu davlat birinchi o'rinda xavfsiz va hamma shu davlatga как бы o'zini kapitallarini aniq qilishni boshlagan ekan. Ikkinchi jahon urushi paytlari ham hamma oltin, mana shu zaxiralarni hammasini shu yerga Shvetsariyaga aniq qilishgan. Ko'chirib o'tishgan. Va menga shu narsalarni men ko'rib aniq qilayotgandan keyin research qilayotgan paytlarim menga bitta narsa qiziqtirib qoldi. Bu yerda
insonni qadri ham juda yuqori ekan. Hayot sifati, odamlarning yashash tarzlari juda bir boshqacha va o'zimga bir yaqin ko'rinib ketdi. Men ham shu hayot tarziga intilardim. Sport bilan shug'ullanib, yaxshi anaqada tabiatda yashab ko'rib, menga shu narsa yoqdi. Va bu yoqda masalan, eng boy narsa bu o'sha inson anaqasi, kapitali. Bu narsa bo'yicha ham aytib o'taman, inson kapitali nimani man nazarda tutyapman. Nima uchun aynan shu yer Shvetsariya? Chunki hamma narsa ta'limdan boshlanadi. Anaqani aholini ta'lim darajasi qanchalik yuqori, ilmlik, bilimli, qanchalik insonlar ilmli, bilimli bo'lsa, shunaqa bir butun bir insonning hayot tarzidan ko'pchilik butun anaqaga nima desam bo'ladi, aholiga ham anaqasi bor-da, влиянияsi bor. Bu yoqda ta'lim darajasi davlat o'zi to'g'ridan-to'g'ri investitsiya qiladi ta'limga. O'sha soatlarni sizlar bilasizlar-ku, masalan, Rolex, Patek Philippe hammasi shvetsarskiy standart. O'sha xuddi o'shanaqa o'shani misolida bu yerda hukumat, davlat ham o'zini qo'liga olgan ta'lim anaqasini tizimini. O'shaning uchun o'zi finansirovать qiladi bu yerda davlat oliygohlari anaqasiga. Ta'lim tizimi, ta'lim darajasi bu yerda birinchi o'rinda dunyo anaqasida, dunyo darajasida konkurensiya qila oladi o'sha Amerika, top Amerika, Buyuk Britaniya, Germaniyaning universitetlari bilan bitta qatorda. Kompaniyalar bu yerda. Qarasangiz agar o'sha Google bo'ladimi, Microsoft, farmatsevtik kompaniyalar, ekonomikani katta anaqasi ham, proporsiyasi ham, farm kompaniyalarni ham anaqasi o'zini katta dolyasi bor bu yerda masalan. O'shaning uchun aytmoqchi bo'lgan gapim, top kompaniyalar, dunyoning eng katta kompaniyalarini hammasini shtab-kvartiralari shu yerda. O'sha asosiy filiallari shu yerda. Undan tashqari, Shvetsariyada har 3-chi, 4-chi inson shahariga qarab bu yerda immigratsiya qilgan inson bo'ladi. Qachondirlar boshqa rivojlangan davlatdan o'zini davlatini tark etib, bu yoqqa kelgan davlat, o'shaning uchun nima desam bo'ladi, international environment mavjud. Har bitta o'sha har 3-chi, 4-chi uchratadigan sizning insoningiz qachondir u ham siz kabi masalan qaysidir davlatdan bu yoqqa immigratsiya qilgan. Researchlar bo'yicha bu yoqda ko'p videolarimda aytib o'tganman, o'sha 26tami, 27ta Nobel laureati bor Shvetsariyada. Buni o'sha aholiga aniq qilib ko'rsangiz, hisoblab ko'rsangiz, har 1 million anaqasiga, har 1 million aholiga где-то qancha? Bir 2ta, 2,5ta, 3ta deyarli Nobel laureati to'g'ri kelyapti. Bu juda katta natija. Dunyo bo'yicha birinchi o'rinda turadi bu ham. Juda ham ko'p Nobel laureatlarini chiqargan. Son bo'yicha ko'p emasdir, lekin o'sha 1 million aholiga olganda 1 million aholi uchun 2-3ta Nobel laureati chiqyapti. O'shaning uchun bu yoqda research darajalari ham juda yuqori. Исследование, research. Xavfsizlik taraflama. Dunyodagi eng xavfsiz Shvetsariya neytral davlat hisoblanadi. Armiyalari, masalan, armiyalariga juda byudjetdan katta pul ajratmasa ham, neytral hisoblanadi, lekin o'zini o'zi shu taraflama 100% aniq qilishgan. 100% xavfsizlantirishgan o'zlarini. Birinchi o'rinda bu neytral davlat. O'shaning uchun qanaqadir Xudo ko'rsatmasin, urush bir nimalar bo'layotgan bo'lsa ham butun dunyo bo'yicha bu davlat xavfsiz qoladi va bunkerlar, masalan, bunkerlari 100% har anaqa 100% aholi uchun emas, yetarligidan ham ortiq sonda mavjud bu yoqda bunkerlar. Har bitta uy qurilayotganda birinchi o'rinda o'sha anaqasini emas, fundamentini emas, birinchi o'rinda o'sha ruxsatnoma anaqasida tarzida bunker qurish kerak bo'ladi yer tagiga. Hayot sifati juda ham yuqori. Siz suvdan boshlasam bo'ladi. Siz ichayotgan suv o'sha kuxnyangizda rakvinadan, kuxnyamda meni rakvinadan oqayotgan suv Evian. Men bu yoqda kamdan-kam suv sotib olaman. Kamdan-kam suv xarid qilaman. Biz O'zbekistonda yashaganimizda постоянно 5 litr, 10 litr suv olib yurardik. Suvlar zakaz qilardik. Bu yerda suv biznesi ishlamaydi. O'shaning uchun keyinchalik biznes qilaman desanglar ham, suv biznesi bu yerda ishlamaydi. Do'konlarda ham men ko'rmayman. 5 litrli, 10 litrli suvni men deyarli ko'rmayman. Kamdan-kam xarid qilaman. Suv oqib turadi, eng toza. Bu yoqda hurmat bor. Bilimga juda katta hurmat. Sizni как личность
sizni как lичность juda anaqa hurmat degan narsa bor. Masalan, o'sha o'zingizdan bilmadim 20 yosh, keling 10 yoshdan boshlaylik. 10 yosh, 20 yosh katta inson bilan gaplashsangiz ham sizni masalan kichkinadek qarab emas, sizni ham o'zingizga yarasha bilimingiz bordek insondek qarab hurmat qiladi. Mani masalan qo'shnim bor, yoshi ровно 80 ga kiribdi yaqinda, aytadi, kofega chaqirib turardi, imom bilan birga bir почти наравне gaplashadi, hurmat qilib, unaqa yoshsan, anaqasan degan gaplari umuman yo'q. O'shaning uchun, mana shu narsalar, mana shu sabablarga ko'ra men bu davlatni tanlaganman. Diplomni nima berishni aytib o'tdik. O'sha sizga imkoniyatlar, mana shu aytib o'tgan top kompaniyalarda imkoniyatlar, o'shalarga ishlash, siz bitta partada o'sha o'qib, darslik paytida yurgan paytingiz, tasavvur qiling, ertaga 10 yil, 15 yildan keyin o'sha odam qanaqadir o'sha top kompaniyada menejer bo'lishi mumkin masalan. O'shaning uchun bu yerda faqatgina diplom emas. O'sha global kompaniyalarga sizga dostуп beradi. Shvetsariya bu yerga kelish juda ham qiyin. Ishga to'g'ridan-to'g'ri ko'plar so'rashadi. Qanaqa ishga borsam bo'ladi? Bularga ish kuchi umuman kerak emas. Masalan, shunaqa qo'l bilan qiladigan ishlar, aytaylik, zavodlar, taksist, parikmaker, mana shunaqa kabi ishlar, shunaqa ish kuchi umuman bu davlat muhtoj emas. Bu davlatga agar dunyoda top mutaxassis bo'lsangiz agar, o'shanda kelish anaqasi bor, imkoniyati bor, lekin oddiy ishlarga siz kela olmaysiz. O'shaning uchun bu yerda yo'li biza uchun, biza kabi rivojlanayotgan davlatlardan kelish uchun eng o'sha oson, eng oddiy yo'li va eng zo'r yo'li bu ta'lim orqali. Bu yerga ta'lim anaqasiga kelib, ta'lim olaman deb kelib, maqsadingiz bo'lsa, ta'lim olib, integratsiya, adaptatsiya bo'lib, insonlar bilan tanishib, tanish bilishni orttirib va o'sha narsalarga sizga dostуп beradi. O'sha top kompaniyalarga ertaga yaxshi mutaxassis bo'lib yetib chiqsangiz, ertaga professoringiz bilan gaplashasiz, muloqot qilasiz, o'sha o'zingizni bitta partada o'tirgan insonlar bilan muloqot qilasiz va o'sha narsa sizga dostуп beradi. Ertaga u insonlar ham qaysidir shvetsarlar bo'ladi yoki bir amerikalik, kanadalik inson bo'lishi mumkin. Ertaga buni tanib, men buni bilaman yoki saytni bilaman, Dilshodbekni bilaman yoki Shehzodbekni men taniyman, yaxshi anaqa edi, birga o'qiganmiz deb borsa ham bu sizga avtomatik dostуп beradi. Tak, endi biza bu yerda dokumentlar bo'yicha ham gaplashib o'tamiz, chunki men ko'raman hozir ko'pincha qaysi til, nima talablar bo'yicha so'rayotgan insonlar savollar ko'payib ketdi. Shvetsariya magistraturasidan boshlaymiz. O'zi qanaqa qilib, nimadan boshlaysiz? Qanaqa qilib boshlaysiz? Nima? Ma'lumotingiz yo'q. Telegram kanalimda yoki o'zingiz ham oddiy Google'da universitetlarni masalan ro'yxati bo'ladi. Universitetlarning ro'yxati bo'ladi, davlat oliygohlari. Public University tersangiz, tam University of Geneva, University of Zurich, ETH Zurich chiqadi. O'zingizni yo'nalishingiz bo'ladi. Bakalavr bitirgan yo'nalishingiz bo'ladi. Mendan ko'pchilik so'raydi, bitta savol bor, oddiy. Men jahon tillarini bitirganman. Ona tili adabiyot yoki ingliz tili bo'yicha o'sha fakultetni bitirganman. Qanaqalar qatga topshirsam bo'ladi? O'zi topshirsangiz bo'ladigan anaqasi ham, spektr imkoniyatlaringiz ham ko'p emas. Chunki agar til, filologiya o'rgangan bo'lsangiz, siz masalan qarabsizki, qanaqadir texnik yo'nalishga magistraturaga topshira olmaysiz, chunki sizning profilingiz to'g'ri kelmaydi va qaraysiz, qanaqa imkoniyatlarim bor. Men filologiyani o'rganganman. Nima imkoniyatim bor magistratura uchun? O'zingiz yo'nalishingiz bo'yicha davom ettirsangiz bo'ladi. Yokida o'sha o'zingiz yo'nalishingizga yaqin bo'lgan tam aytaylik translator, переводчик bo'lishingiz mumkin. Magistratura darajasida yokida xalqaro munosabatlar, o'sha international relations deydimi? International relationsga ham hozir qiziqayotganlar ko'p, lekin ko'rish kerak bu yerda ham. Qanchalik sizni ertaga profilingiz siz topshirayotgan magistratura programmasiga to'g'ri keladi. Bu narsa juda muhim. Chunki men bitta misolda aytaman, men sizlarga bitta narsani ko'rsatib bermoqchiman. Nima uchun o'qish programmasini tanlash, o'sha siz topshirayotgan o'qish programmasi tanlab olish juda ham muhimligini hozir ko'rsatib beraman. Menda o'tgan yil emas, shu yil menda o'tgan sezon bitta student bo'ldi, fizik bola. Juda ham kuchli kandidat.
juda ham natijalari yaxshi, IELTSlari hammasi bor. Topshiryapti yo'nalishga, ilmiy fizika yo'nalishiga topshiryapti magistraturaga. Kuchli motivatsion xat yozdi, yaxshilab tayyorlandi. O'sha hamma aytgan dokumentlari, IELTS 7 kerak bo'ladimi, o'shalarni hammasini to'ldirdi. Ko'pchilik prosta qaroqmi IELTS bo'yicha so'rashyapti. IELTS nima asosiy ko'rsatkich emasligini hozir aytaman. O'zi u yerda bir xil yo'nalishlar bo'ladi, IELTS kerak emas ham. O'shaning uchun bu asosiy ko'rsatkich emas. Topshiryapti ilmiy fizikaga. Lekin 2-3 oydan keyin отказ kelyapti. Nima uchun? Oddiy sabab. Aytishyapti, sizni bakalavr diplomingiz fizikani pedagogikasi ekan. O'sha sababga ko'ra masalan olishmadi. Profil, bu juda ham oddiy sabab. Profil to'g'ri kelmagan. Shu sababli yarim yil, 1 yilni yo'qotasiz. Hamma so'rashyapti, hozir asosiy savol IELTS nechi kerak? Qarang, magistratura o'qiyotganingizda IELTS til sertifikati nimaga asosiy ko'rsatkich emasligini men sizlarga tushuntirib beraman. Nima uchun asosiy ko'rsatkich emas? Bu degani men tilni bilmasdan ham ketaman degani emas. Buni aytib o'tishim kerak, buni aytib o'tishim lozim. IELTS kerak emas degani nimani nazarda tutyapman? Siz magistraturaga topshiryapsiz. Siz o'sha texnik yo'nalish bo'ladimi yoki o'sha international relations bo'ladimi, law bo'ladimi yo'nalish bo'yicha topshiryapsiz. Ertaga intervyungiz bo'lishi mumkin. Dokument topshirganingiz bilan qabul komissiyasi ertaga hammasini ochiq-oydin ko'radi. Til darajangiz qanaqa siz bilan suhbat qilayotganda. O'shaning uchun bir xil programmalar intervyu o'tkazishmaydi. O'shaning uchun IELTS talablariga IELTS qo'yib qo'yishadi. IELTS 7 kerak. 7 dan past bo'lmaydi magistraturada. Agar so'rashsa 6,5, 7, lekin undan past bo'lmaydi talab bo'yicha. Lekin shunaqa programmalar borki, siz IELTS siz ham kira olasiz. Bu degani siz til bilmasdan emas, lekin til darajangiz aytaylik o'zingiz uchun bilasiz, B2 где-то mana shu C1 ga yetar etmas bo'lsa ham programmaga topshirib, kuchli motivatsion xat yozib kira olasiz. Lekin ertaga sizni intervyuga chaqirib qolsa, siz albatta yaxshilab tayyorlanib ko'rsatib berishingiz kerak. Вот. O'sha talablar bo'yicha aytganimdek, IELTS kerak bo'ladigan programmalar bor. To'g'ridan-to'g'ri talab qiladigan va IELTS talab qilmaydigan programmalar ham bor. Keyingi asosiy talab emas, o'zi asosiy talab nima? IELTS emas, asosiy talab bu motivatsion xat. Bu yerda dasturlarga topshirasiz. Masalan, top universitetlar shunaqa talab qilib qo'yishadi. Aytaylik, IELTS kerak yokida GPA. Keling, GPA bo'yicha ham gaplashib o'tamiz. GPA pastroq deyshadi bir xil. GPA pastroq, значит, Shveysariyaga kira olmas ekanmanmi deb o'ylab yurishadi. Yo'q, unaqa emas. GPA past bo'lsa ham, o'rtacha bo'lsa ham o'qishga kira olasiz, lekin tushunarli gap, unaqa top universitetlariga emas, lekin o'rtacha universitetlarga bo'lsa ham kira olasiz. GPA past bo'lsa ham bu sizni to'xtatib qo'yish kerak emas. Albatta top universitetlariga GPA past ETH Zürichga kira olamanmi deb so'rashadi. Yo'q, albatta kira olmaysiz, chunki ETH Zürichga kiraman deganlarning soni juda ham ko'p dunyo bo'yicha. O'shaning uchun ular shunaqa talab qilib qo'yishgan, shunaqa требование qilib qo'yishgan. Mana shuncha shunaqa GPA dan past bo'lish kerak emas degan. Va shuni o'zida ham anaqalar ko'p. Dokument topshirayotganlar o'sha kriteriyalar bo'yicha to'g'ri kelayotgan insonlarning soni juda ham ko'p ETH Zürichga. O'shaning uchun GPA bo'yicha aytib o'taman, past bo'lsa ham, o'rtacharoq bo'lsa ham, bu ham muhim, lekin bu sizni to'xtatib qo'ymasin. GPA past, значит, mana Shveysariyaga kira olmaydigan deganlar to'sqin bo'lmasin. Keyingi narsa bo'yicha aytib o'tamiz. Keyingi asosiy dokument bu motivatsion xat. Motivatsion xat ko'plar o'ylashadi, bir xil insonlar yozadi-da, menda motivatsion xatim tayyor deyshadi. Hamma dokumentim tayyor deyshadi. Menda bitta savol tug'iladi. Qanaqa motivatsion xatingiz tayyor bo'ladi? Siz hali topshirayotgan aytadi, motivatsion xatim tayyor, menga programma tanlab bering. Men keyin aytaman, to'xtab turing. Sizga qanaqa qilib o'zi motivatsion xatingiz tayyor sizni, agar o'qish programmasini hali tanlamagan bo'lsangiz. Chunki motivatsion xat odatda o'qish programmasi uchun yoziladi. Bu sizga imkoniyat, o'zingiz haqingizda aytib berish. Prosta tak, men shunaqaman, o'zini maqtash emas bu yerda, programmani ko'rib, topshirayotgan programmangizni tanlab olganingizdan keyin yo'da overviewsi bo'ladi. Nimalar o'tadi?
asosan nimalarga fokus beriladi u programmada degan joy bo'ladi. O'sha narsalarni o'qib, siz motivatsion xat qurasiz. Faqat o'zini maqtash emas, lekin ikkita asosiy komponent bor bu yoqda. Motivatsion xat yozayotganda siz qabul komissiyasiga shuni ko'rsatib berishingiz kerakki, qanchalik siz bu programmaga to'g'ri kelyapsiz. Chunki tasavvur qiling, ishga topshiryapsiz. HR qidirishyapti-da ishda, yokida bir dasturchi qidirishyapti. Shunaqa dastur tillarini bilish kerak degan talabi bor-da, siz ishga topshiryapsiz. Men unaqa dastur tilini bilmayman, lekin ishga kirmoqchiman deb kelyapsiz. Albatta sizni olishmaydi ishga. Chunki ularning talabi shunaqa Java yokida Python tillarini, anaqalarni, programma language'larini bilish kerak degan talabi bor. Qarabsizki, sizni olmaydi. Bu yoqda ham xuddi shunaqa. Programmaga qabul ochilgan va u yoqda qabul komissiyasining o'zining talablari bo'ladi. Bizga o'zi qanaqa studentlar kerak degan savoli bo'ladi va o'shanni siz ko'rsatib bera olishingiz kerak. Men sizlarga to'g'ri keladigan kandidatman. Men sizlar kutayotgan kontributsiyani, sizlar kutayotgan narsalarni olib kelaman degan bir va'da sifatida ko'rsatib berasizlar shuni. Ikkinchi komponent bu sizga ham to'g'ri kelishi kerak. Bu o'qish programmasi sizga ham to'g'ri kelishi kerak. Sizning motivatsiyangiz bo'yicha ham asosida to'g'ri kelishi kerak. O'sha narsani ham ikkinchi komponent ko'rsatib berasiz. Bu programma menga ham to'g'ri kelyapti. O'zingiz tarixingizdan boshlaysiz. Men shunaqa joylarni bitirdim, shunaqa ish tajribalariga egaman va menga imенно mana shu magistratura programmasida anaqamga experience'imga yetmayotgan narsa bor ekan deb ko'rsatib berasiz. Men sizlarga nima uchun kerakligim va menga bu programma qanchalik darajada kerakligini ko'rsatib bera olsangiz, siz 90% kandidatdan уже ustun turasiz. Siz ular uchun ham уже avtomatik tarzda qiziq kandidat bo'lib ko'rinasiz. U nevajno. Farqi yo'q, qanchalik zo'r yozilgan u insho. Просто mana shu ikkita komponent bo'lmasa, sizni olishmaydi, chunki tushunishmaydi siz nima uchun keraksiz ular uchun. Butun dunyo bo'yicha rivojlangan davlatlar bo'yicha topshirishyapti bularga. Dokumentlarni topshirishyapti. Studentlar nima uchun aynan siz olish kerakligini tushuntirib bera olishingiz kerak. Tak, motivatsion xat bo'yicha aytib o'tdik. Endi keyin keladigan talab asosan bu CV bo'ladi. Sizning rezyumengiz bo'lishi kerak. Shvetsariyaga o'qishga kirayotganingizda. CV'ingizni ham to'g'rilaysiz. O'sha Yevropass bo'ladimi? Nima o'sha har xil eng ko'p bilgan o'sha agregatorlar bo'yicha, sayt agregatorlar bo'yicha CV qurasiz. CV'ingiz ingliz tilida bo'lishi kerak. Kimdirlar CV'sini, menda CV tayyor deydi, qarasangiz rus tilida bo'ladi yoki o'zbek tilida. Deyman. Yo'q, iloji boricha ingliz tilida bo'lishi kerak CV'ingiz. Endi grantlar masalasiga kelamiz. Ko'pchilik so'raydi, grant bormi, yo'qmi Shvetsariyada? Grant ola olaman. Menda shunaqa baho, shunaqa GPA'm bor, IELTS'im shuncha, menga grant berishadimi? Grantlar masalasida umuman aytadigan bo'lsam, menga yoqmaydigan narsa konsaltinglar O'zbekistonning o'sha 90%, 95% konsaltinglari grant taklif qilishar ekan studentlarga. U qanaqa hollarda grant taklif qilishadi? Men qolgan 5% top universitetlarga kiradigan konsaltinglar bo'yicha gapirmayman, lekin asosan konsaltinglar hamkorlik asosida ishlashadi universitetlar bilan va bu ko'pchilik holatlarda xususiy universitet, to есть oddiy siz dokument topshirasiz, oladigan universitetlar, pulini to'laysiz. Shunaqa universitetlar bo'ladi. Ularning narxlari $10,000, $15,000 kerak bo'lsa $20,000, $30,000 ketaveradi, shunaqa bo'lishi mumkin. Sizga grant beryapti universitet. Tipa biz sizga 80% grant beramiz, 90% grant beramiz. Shundan keyin ham o'qishingiz narxi masalan o'sha 4-5 mingga tushadi. O'sha narsa grant. O'sha narsani grant nazarda tutayotgan bo'lsanglar, yo'q, Shvetsariyada unaqa grant yo'q. Shvetsariyada fiksirованный summa bor. O'qish narxi bu yoqda o'sha 20 ming, 30 ming emas. Bu yoqda ta'limni narxi, bitta talabani narxi Shvetsariya davlat hukumati ketkazayotgan bitta student uchun sarflaydigan 1 yil uchun anaqasi summasi 40 ming, 50 ming dollar bo'ladi. Ta'lim shunchalik qimmat bu yerda. Lekin hukumat ta'lim hamma uchun shunaqa qimmat bo'lsa ham, lekin hamma uchun available bo'lsin, hamma uchun dostupniy bo'lsin. O'qiyman degan inson o'qiy olsin, hammabop bo'lsin degan maqsadda semestr fee ukazat qilib qo'yishgan. O'zlari to'lashadi, o'sha 40 ming, 50 ming qancha
Qanaqa xarajatlar ketsa sizga 1 yil davomida hammasini sarflaydi Shveysariya hukumati. Sizga prosta o'sha qog'oz, mana shunaqa ketayotgan kichkina расходlariga semestrskiy sbor qilib qo'yishgan. Bu semestrskiy sbor Shveysariyada magistratura dasturlari uchun $600 dan $1,500 bo'ladi bir semestr uchun. Juda ham kam holatlarda, bir necha hollarda, kam hollarda $2,000 gacha borishi mumkin. U janu top qanaqadir texnik yo'nalishlar bo'lsa. Asosiy anaqam pointim shundaki, bu yerda semestr fee bor. Grant yo'q, kontrakt yo'q, lekin semestr fee degan narsa bor. U semestr feesi aytganimdek $600 dan o'rtacha $1,500 gacha bo'ladi bir semestr uchun. 1 yilda ikkita semestr bo'lsa, o'shanda 1 yilda o'qishingiz $3,000 ga aylanyapti. O'qishingiz $3,000 ga aylanadi. Tak. O'shaning uchun shunaqa mana shu aytib o'tgan imkoniyatlarim hammasini siz $3,000 ga, o'sha $2,500-3,000 to'lab o'qiy olasiz. Endi keyingi masalaga o'tamiz. Ko'pchilik hate sifatida yozishadi yoki bir negativ taraflama qarashadi bunga. Ta'lim arzon bo'lgan bilan yashash qimmat-ku deyshadi. Yashash hozir hamma yoqda qimmat. Nafaqat Shveysariyada. Shveysariyada o'sha o'rtacha qimmat deyotgan joylaringizdan qimmatroq bo'lishi mumkin, to'g'ri. Lekin sizning maqsadingiz men ta'lim olaman, men ertaga top spetsialist bo'laman, men ertaga mana shu o'zim yo'nalishim bo'yicha o'qishni bitirib, prekvalifikatsiya bo'ladimi yoki kvalifikatsiyangizni malaka oshirish anaqasida maqsadida yurgan student, bu uchun bular uje ketayotgan xarajatlar, bu uje ikkinchi darajali savollar. Ha, to'g'ri qimmat, lekin hozir hamma yoqda qimmat. Arzon joyi O'zbekistonning o'zida ham, men Shveysariyadan keyin Toshkentga bordim, men hayron qoldim narxlardan. Men aytolman, namuncha hamma boy bo'ldi. Magazinlar kechalari bilan ishlab yotishibdi, restoranlar ochilib yotishibdi, narx-navo вообще oshib ketgan, to'g'risi. Toshkentning o'zida ham yashash juda qimmat bo'lib ketgan. O'shaning uchun to'g'ri qimmat, lekin yo'llari bor, arzonroq yashash, tejab, masalan, o'zingizning hayotingizni ham 1-2 yil yoki 1-1,5 yil vaqtingizni o'sha sacrifice qilib, kam yeb bo'lsa ham, kam ichib bo'lsa ham bir narsaga erishish uchun, значит, siz shu narsadan o'tishingiz kerak ekan. Siz xohlaysizmi buni? Sizga to'g'ri keladimi? Qiling. Yo'q, men kam yemayman, men shunaqa yeyishga o'rganib qolganman, men u yerda ekonom qila olmayman, men mana shunaqa yashashni o'rganib qolganman desangiz, значит, sizga to'g'ri kelmaydi. Bu yoqda o'sha asosiy savol to'g'ri keladi. Bu asosiy savol bo'ladi, tug'iladi. Bu sizga to'g'ri keladimi, to'g'ri kelmaydimi? Men vaqtida kam yeb, kam ichib, menga videoda men kommentariy ko'raman. Go'sht narxi 1 kilogramda men shuncha ekanini internetda ko'rdim, aytmaysizmi deyshadi. Go'sht tursin, kerak bo'lsa men vegetarianец bo'la olaman. Kerak bo'lsa Xitoyda ham, o'sha Shveysariyada ham birinchi yillari почти vegetarianец bo'lib yurganman. Men o'zim videoda masalan vegetarianецman deb aytmayman. Bu narsa meni xohishim bo'yicha bo'lmayapti bu narsalar. Lekin tushunyapman, xo'p, meni hozir pulim yo'qmi? Meni hozir har kun bu yerda go'sht yeyishga imkoniyatim yo'qmi? Значит, bu narsadan o'tishim kerak. Menga bu katta bir to'sqinlik emas qanaqadir. Kerak bo'lsa go'sht yemasdan ham, kamroq yeb bo'lsa ham, men o'sha 1 yil, 1,5 yil vaqtimni shu o'qishga bag'ishlab, ertaga top spetsialist bo'laman. Ertaga men ishlayman bu yerda, ertaga men bu yerda qolaman. Bu yerda qolmasangiz ham, bu savol kimdirlar qaytib ketishi mumkin. Bu asosiy savol emas, bu yerda qolaman degan, lekin top spetsialist bo'laman degan narsa bu asosiy maqsad. Bu yerda qolmasangiz ham ertaga bunaqa hayot tarzi yashab, bunaqa darajalarda ko'rib, professorlaringiz bilan gaplashib, bu yerdagi darajali insonlar bilan gaplashib, o'sha shu muhitda yashaganingizdan keyin ertaga любой davlatga boring, O'zbekiston ham bo'ladimi? O'zbekistonga qaytib borsangiz ham, siz top spetsialist bo'lasiz va eng bu yerda yutayotgan narsangiz sizni dunyoqarashingiz, o'ylashingiz, thinking, o'ylash. Chunki ta'limda ham juda ko'p o'sha asosiy narsa bu sizni o'ylash tarzingizni, o'sha o'ylash anaqalaringizni qanchalik o'zgartirib beradi. Oddiy universitetga ketyapsizda, kontrakt to'layapsiz, xususiy universitetda o'qiyapsiz. U yerda nima? Pulini to'lab diplom oldingiz bo'ldi, nomi bor u yerda diplom. Bu yerda diplomingiz bu muhit. Siz shu muhitda yashab, shu muhitda shakllanib, o'zingizni shakllantirib, o'sha kuchli inson anaqasida bo'yicha shakllantirib, nafaqat diplom olmayapsiz, qo'lingizda ham diplom bo'lyapti, top o'sha dunyo darajasidagi
dunyo bo'yicha butun dunyo bo'yicha tan olinadigan diplomdan tashqari siz o'zingizni o'sha darajada bu yerda diplom oldingiz degani, значит, sizni bilimingiz bor. Chunki agar o'qimasangiz, bilimingiz bo'lmasa, o'qishni bitira olmaysiz. O'qib yuraverasiz, o'qishni bitira olmaysiz. Значит, bu yerda xususiy anaqalar bilan universitetlar bilan farqi aynan shunda. Xususiy universitetni siz bitirasiz по-любому. Даже O'zbekistonda men hayron qoldim. Haligacha bakalavr darajasini siz ilmiy ish anaqa o'sha anaqa diplomni работа deydimi? Diplom ishini yozmasdan turib, ekzamen topshirib ham bitira olayotgansiz. Bu yerda unaqa imkoniyat yo'q. Diplom ish yozasiz. Mavzu tanlab, o'sha mavzudi bo'yicha diplom ish yozasiz. Va o'sha narsalarni siz qila olmasangiz, o'qimadingiz, значит, bu narsani ola olmaysiz. Diplom oldingiz degani, значит, siz o'qigansiz, harakat qilgansiz va bilimingiz bor degani. Undan tashqari, bilimingizdan tashqari diplomingiz bor va sizni tanish bilishingiz bor, networking, professorlarni bilasiz va o'qib yurgan paytingiz siz intervyularga borib yurasiz. Ishlaysiz. Ishga kirgandan keyin ishlaysiz. U yerda yanada muhitingiz aniq qiladi, o'zgaradi, yanada yaxshiroq bo'ladi va lekin ishga kira olmasangiz ham, masalan, ish qidirib yurish anaqasida yo'lida bo'lib yurgan paytingizda ham intervyularga borasiz, insonlar bilan gaplashasiz, o'zingizni ko'rsatasiz, o'sha narsaga harakat qilasiz. Nimalar sizga yetmayotganini ko'rasiz, o'shalarning ustida ishlaysiz. Tasavvur qiling, avtomatik tarzda o'zgaryapsiz. Ertaga bu yerda qolmasangiz ham siz dunyo anaqasida darajasidagi zo'r spetsialist bo'lyapsiz. Flexible o'sha любой условиyalardan qanaqa условия bo'lmasinki, qanaqa sharoitlar bo'lmasinki, o'sha bo'yicha adaptatsiya qilib ketadigan bir qanaqadir flexible insonga aylanyapsiz. Любой sharoitlar bo'lsin, o'sha sharoitlarga ko'ra o'zgarib, kerak bo'lsa, tak o'zgarib, o'sha narsaga подстраиваться qiladigan insonni o'zingizda, insoniyatda o'shani shakllantirasiz. Tak. O'zbekiston bakalavri, keling savollar bo'yicha ham o'tib qolamiz. O'zbekiston bakalavri diplom bilan Shvetsariyada ishlash borish osonmi yoki o'tda magistratura o'qib, keyin ortda ishlab qolish osonmi? Aytib o'tganimdek, O'zbekiston anaqasi bilan, diplomi bilan bu yoqqa ishga kirish juda ham qiyin, juda ham murakkab. Tak. Endi bu yoqda yo'nalishlar bo'yicha, talablar bo'yicha gaplashdik. Endi yo'nalishlar bo'yicha gaplashsak. Menga agar anaqa bo'lsa, yozib yuboringlar chatga, ko'p bakalavr diplominglar qanaqa yo'nalish bo'yicha, ko'proq lo'mi yoki texnik yo'nalish bo'yicha o'qimoqchimisiz yokida nima bo'ladi, international law'mi? O'sha hamma anaqalarni yozib o'tinglar, yo'nalishinglar qanaqa? Iqtisodiyotmi, yurisprudensiyami, economics, business. Zo'r. Men hozir hamma yo'nalishlarni ko'ryapman. Biologiya, yurisprudensiya, ekonomicheskiy, analitik, data analitika. Zo'r. Bu hamma yo'nalishlar bo'yicha Shvetsariyada top darajadagi ilm olish imkoniyatlari mavjud. Bu texnik yo'nalishlar bo'ladimi, masalan, biologiya bo'yicha yokida quantum engineering yokida prosta engineeringlar bo'yicha bo'ladimi? Program engineering bo'ladimi? Bu bo'yicha ham top anaqa ola olasiz, ta'lim ola olasiz va dunyoda masalan 7-o'rinda turadigan, 15-o'rinda turadigan universitetlarda bu yo'nalishlaringiz mavjud. Biologiya bo'ladimi? Hammasi o'sha anaqada mavjud. Ekonomika anaqasiga kelsak, ekonomika yo'nalishi bo'yicha ham aytib o'tsam, bu yerda St. Gallen'da Yevropa bo'yicha nomer 1 universitet bor. Undan keyin siz to'g'ridan-to'g'ri уже dunyodagi top banklarda, top konsaltinglarda, BCG, McKinsey'larga yo'l oching. Ekonomika bo'yicha ham sizga shu yo'llarni ochib beryapti, texnar bo'lsangiz ham sizga juda ham ko'p imkoniyatlar ochib beryapti. Google, Microsoft, o'sha hamma kompaniyalarning shtab-kvartiralari mavjud bu yerda.
Va asosiysi yana ko'pincha yurisprudensiya, law bo'ladimi, international relations bo'ladimi, bu bo'yicha ham bu yerda shunaqa bir zo'r muhit bor, masalan, bu Jeneva. Shvetsariyaning fransuz qismi, xalqaro tashkilotlar, international organizations, UN, WTO barchalari shu yerda. Bu sizga qanaqa imkoniyatlarni beradi? O'shanaqalarga borib yurib, sammitlarga, o'sha qanaqa eventlar bo'lmasinki, o'shalarga registratsiya qilib borib yurish imkoniyatlarini beradi. U yerda ham borganingizdan keyin siz borib, og'zingizni ochirib bundoq deb eshitib qaytib kelmaysiz, insonlar bilan tanishtirasiz, tanishasiz, o'zingizni tanishtirasiz, o'zingizni dunyoga как бы tanishtirasiz. O'shaning uchun men o'ylaymanki, любой blok bu asosiy blokdan oladigan bo'lsak ham international law bo'ladimi, economics bo'ladimi, economics business bo'ladimi yokida texnik yo'nalishlar bo'ladimi, barchalarida siz o'sha o'zingizga kerak dunyodagi top darajalardagi muhitda bo'lasiz. Tak. Assalomu alaykum. Economics finans bo'yicha magistratura o'qish keyinchalik Shvetsariyada ishlab qolish imkoniyatlari qanday? Oldindan rahmat. Aha, bu narsani hozir aytib o'tdim. Ekonomika bo'yicha o'sha agar top universitetga kirsangiz, St. Gallen degan, o'tdan keyin o'sha sizga o'sha imkoniyatlar sizni qo'yib beradi o'zlari. Menda bitta tanishim bor. Tanish deganda ham endi mendan yoshlari katta, hurmat qiladigan juda bir inson borlar. O'sha St. Gallen universitetida PhD, magistratura, magistraturasidan keyin PhD ni aniq qilgan, защита qilgan. Va uni однокурсники birga o'qigan o'sha anaqasi classmate hozir o'sha Novartis degan anaqada kompaniyada menejer bo'lib ishlaydi. Qaysidir bir отдел departamentida menejer. Men shu narsani aytib o'tmoqchi edim. Tasavvur qiling, siz birga hozir shu paytda o'qiyotgan, mana может hozir institutda o'qiyotgan tanishib yurgan masalan bola, bir qanaqadir inson ertaga 10 yil, 15 yildan keyin men ko'rib qolsam qanaqadir top kompaniyada menejer anaqasida lavozimida ishlayotgan bo'lsa ham, ertaga masalan birimizni ham bilamiz. Meni ham agar profilim to'g'ri kelsa, o'sha ularda qanaqadir pozitsiyalar ochilgan bo'lsa, aytishim mumkin. Qara, bizda ishxonamizda shunaqa pozitsiya ochildi. Inson o'sha meni biladi. Meni profilim to'g'ri kelsa, tanish bilish bu yerda yaxshi ma'noda ishlaydi. U tanish bilish deganimda tipa prosta sizni ishga olib emas. Bizda qanaqa palonchini jiyani ekan, ishga olish kerak deb ishga olishadi. Haqiqatan profilingiz to'g'ri kelsa, top kompaniyalarda unaqa sizdagi anaqalar kandidatlar juda ham ko'p. Juda ham ko'p. Anaqa shu paytda tanish bilish ishlaydiki, masalan 10 ta, 20 ta sizga o'xshaydigan kandidat bo'lib tursa, orasidan bilganini oladi. Orasidan masalan 20 ta men ishga topshirsam, menga o'xshagan yana 20 ta, 30 ta odam bo'lsa-da, ishlamoqchi bo'lgan. Orasidan o'sha meni o'sha yerda kompaniyada ishlaydigan birga o'qiydigan anaqam bo'lsa, o'rtog'im bo'lsa, aytvorsa, men saytni bilaman deb referens bera oladi. Avtomatik o'sha meni tanlashadi, chunki meni bilishadi. Men o'zim data science anaqasida yo'nalishi bo'yicha o'qiyman o'zim. Bank qatori Shvetsariya priznayot. Vizaga topshirayotganingizda keling viza bo'yicha ham anaqa qilayman. Okay, bu lekin ikkinchi darajali savollar viza bo'yicha biza hozir именно mana shu qanaqa o'zi imkoniyatlar beradi magistratura o'zi sizga stoyitmi, не stoyitmi o'zi magistratura Shvetsariyada qilish degan qanday savollar razbor qilamiz. Men transport narxi qanaqa, viza qanaqa, qayerdan olinadi, nima? To'g'risi bu savollar o'zi ikkinchi darajali savollar. Viza olinadigan o'zining tartibi bor. Viza O'zbekistonda anaqasi yo'q, Shvetsariyaning elchixonasi Moskvada joylashgan va bir kunga bari ham borib kelishingiz kerak bo'ladi. Viza uchun u narsa prosta o'sha tartib bo'yicha qilinadigan o'sha protsess. Bank, okay, bankda pulingiz bo'lishi kerak. Bu narsa bo'yicha men videoda ham aytib o'tganman. YouTube'dagi videoim bor. O'sha yerda aytganman. Bankda pulingiz bo'lishi kerak, ha to'g'ri va u narsa nima uchun qilishgan? Vizaga topshirayotganingizda prosta Shvetsariyaga ko'chish kerak. Ertaga kelganingizdan keyin siz o'zingiz ta'minlay olasizmi degan bular uchun ham xavfsiz bir anaqa, nima desam bo'ladi, tizim. Chunki ertaga inson borib qiynalib qolmasin deydi bu yerda. Как бы ko'rish kerak, что sizda plus minus siz bilyapsiz pulingiz bor. U pul
Ko'proq boshqa davlatlarga qaraganda $25,000 lekin u pul как бы Germaniyaga o'xshab, masalan, 1 yil davomida, там qaysidir vaqt anaqasida davomida turishi shart emas. Bankdan olsangiz bo'ladi, O'zbekistonning oddiy любой bankidan olib, spravka olib, pulingizni o'sha kuni xohlasangiz yechib olib, vizaga topshirsangiz bo'ladi. У меня уже есть, offer. Любой bank, Kapital bo'ladimi, qanaqa bank bo'lmasa ham, o'sha bankdan olsangiz bo'ladi sertifikat. Bergenshaxa. Telegramga ham yoza olsangiz bo'ladi yana anaqa uchun, lishni savollar uchun. Studentlar ishlashadi. O'qib yurgan paytingizda studentlar ishlashadi, lekin bu yerga kelayotganingizdan keyin birinchi 6 oy ishlaolmaysiz. U narsa ruxsat yo'q. Birinchi 6 oy nima uchun? Sizni 50 ming, 40 ming, 50 ming dollar turadigan o'qishingizni davlat to'lab beryapti. Kelib, sizni maqsadingiz o'qishmi? Kelib o'qisin deyshadi. O'sha maqsadda menimcha, bu meni fikrim, o'sha anaqa bo'yicha o'sha maqsadda birinchi 6 oy ishlash mumkin emas. Lekin undan keyin haftasiga 20 soatgacha ishla olasiz va o'sha paytda internship yoki o'z yo'nalishingiz bo'yicha qanaqadir stajirovkalar o'tib yura olasiz haftasiga 20 soatgacha va bu sizga уже anaqa полностью masalan bir oy ichida o'zingiz полный обеспечивать qilishingiz uchun yetadi. Так. Pulni olib keyin sразу qaytarsak bankka o'zimiz ishlab yurib topsak bo'ladimi va bakalavrga o'qishda ishlagan ham sharoit bo'ladimi? Savol sal tushunmadim. U pulni olib keyin sразу qaytarsak bankda va o'zimizni ishlab yurib pulni sразу qaytara olsanglar bo'ladi o'zingizga. Значит, правильно слышала про подработку. Как birinchi 6 oy qanday o'zingizni ta'minlashingiz mumkin? Okay, bu ham asosiy savol bo'lishi mumkin. Magistratura darajasiga kelayotgan, topshirayotgan studentlar bakalavr bitirgan yoki bitirayotgan anaqalar bo'ladi, kandidatlar bo'ladi va o'zingizni ham qanaqadir ish tajribangiz bo'lgan bo'lishi kerak. Undan oldin ko'pchilik hollarda bo'ladi. O'zingizda qanaqadir hunaringiz bo'lsa, hozir ishlar hammasi onlaynga o'tib ketgan. O'zingizda может O'zbekistonda qanaqadir onlayn ishingiz bo'lsa, shunaqa hollarda o'zingizni ta'minlasangiz bo'ladi. Onlayn ishda. Men Xitoy tilidan o'sha darslar berib yurardim. Onlayn dars o'tardim. Imanga как бы uydagilar ham yordam berishgan. Bu narsani ochiq oydin aytaman. Onlayn dars o'tardim, uydagilar yordam berishgan va anaqalar qilardim. Yordam berardim motivatsion xatlar yozishga yoki de meni o'zimni как bilimim bor. Xitoylarga ketishga yoki de o'sha bu borada как konsalting bo'lib, uni konsalting xizmatlarimni ko'rsatmasdim, no, masalan aytardim. Qanaqa o'zimni shu borada kompetensiyam bo'lsa, motivatsion xat yozish yoki de biron bir narsada kompetensiyam bo'lsa, bu narsalar bo'yicha ham qanaqadir bir xizmat ko'rsatardim. Shuning uchun men aytaman, erkak kishi uchun tем более 40 hunar ham oz deyshadi. Bu borada ham hamma narsani bilishinglar kerak. Onlayn iloji boricha ishinglar hozir onlayn bo'lsa juda zo'r, chunki qaysidir bir joyga anaqa qilib qolgan bo'lsa, prikovanniy bo'lib qolgan bo'lsa, bir joydan zavisizlar. Onlayn bo'lsa u farqi yo'q. Masalan, Shveysariyaga ketdinglar, birinchi 6 oy ishlash mumkin emas, no? Ishinglarni davom ettirib onlayn ishlab yursanglar bo'ladi. Ko'pchilik hozir logistikada ishlashyapti ekan, aytishadi, men ishimni onlaynga o'tkaza olaman, Shveysariyaga ketmoqchiman. Bu idealniy variant вообще. Okay. Magistratura bo'yicha biz hozir gaplashdik, nima yo'nalishlar mavjud. Deyarli hamma yo'nalishlar bo'yicha o'sha eng top anaqa yo'nalishingiz qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar o'sha eng top universitetda o'qisangiz ham bo'ladi, o'rtacha variantlarda ham o'qisangiz bo'ladi va IELTS yo'qlar uchun til daraja bo'lishi kerak, lekin IELTS masalan qaysi hollarda bo'lmaydi. Men masalan to'g'risi IELTS eshitsam IELTS eshish yoqmaydi o'zi, chunki qachondir o'zim ham shunga tayyorlanib ballarni olib yurardim. IELTS eshish yoqmaydi. Uyga qaytish ham yoqmaydi, lekin zo'r narsa. O'zingiz til darajangizni ko'tarib olishing zo'r narsa. Tushunaman, xarajat ketadi, yana qo'shimcha vaqt ketadi tayyorlanish uchun. Shu narsa ga vaqtingiz bo'lmasa,
IELTSsiz ham bemalol topshirsangiz bo'ladi. Bu anaqada mavzuda misollar juda ko'p. Menda IELTSsiz kirgan studentlarim ham juda ko'p magistraturaga, o'shaning uchun IELTS asosiy ko'rsatkich emas. Bu borada hal qilib oldik degan umiddaman. Asosiysi yo'nalish tanlab oling, profil to'g'ri keladigan o'qish programmasini tanlab oling. Davlat universitetidan qanaqa imkoniyatlar berishi bo'yicha gaplashdik, qanaqa muhitlar bu yoqda borligi, mavjudligi bo'yicha gaplashdik. Nima uchun o'zi Shveysariyaligini ham, Shveysariyani tanlashingiz kerakligi bo'yicha ham gaplashdik. Chunki bu yoqda dunyoviy, o'sha butun dunyo bo'yicha eng zo'rlari kelgan bir qanaqadir muhit shakllanib qolganda, menga yoqadi. Qarang, bitta zo'r savol bor. Magistratura qilish osonmi, doktorantura qilish osonmi yoki Shveysariya osonmi, Germaniya osonmi? Nima uchun hamma oson narsaga intiladi? Men shunchaki tushunmayman. Men bunaqa savol eshitsam to'g'risi javob ham bergim kelmaydi. Nimaga desangiz, nima uchun oson bo'lish kerak? Ertaga agar hamma narsa oson bo'lsa, u hamma qilib nima undan nima chiqadi? Men tushunmayman shuni. Как бы menga nabarot qiyinligi yoqgan. Nabarot shu narsa qiyin ekan. Даже gap qiyinda ham emas, no, tizim aniq tizim bor. Aniq protsess bor. O'qiysiz, universitetingiz o'sha mana shu anaqasi bor, o'zining jarayonlari, imtihonlaringizni topshirasiz, diplom olish anaqasi bor, jarayon olasiz, ishlarga topshirasiz, etishadi sizga, intervyuga borasiz, olmaydi ishga sizni, etadi, nima yetmayapti, o'sha narsani qilasiz va aniq tizim. Yetmayotgan narsalarni qilasiz, ishga kirib olasiz, tizim aniq. To'g'ri qiyin bo'lishi mumkin, to'g'ri konkurensiya bor, raqobatchilik darajasi juda ham yuqori, lekin bu yerda savol tug'iladi. Agar oson variant qidirayotgan bo'lsangiz, okey. Latviya bor, Yevropaning boshqa davlatlari bor, oson variant qidirayotgan bo'lsangiz, no, bu yerda aytib o'taman, yo'q, oson emas. No, tizim aniq. Menga o'zi aniqli narsa, masalan, bir narsa noaniq bo'lsa, men juda ham bir stressga qo'yib bir trevoga bo'ladi. Menga bu o'sha tizimlarni hammasi любой narsa bo'yicha, o'sha transport bo'yicha, ta'lim bo'yicha, ish bo'yicha, hamma o'sha har bitta hayotda har bitta aspekti bo'yicha qanaqadir bir aniqlik borligi menga juda ham meni uspokoyich qilib, shu narsa menga o't kerakligi uchun по-моему, Shveysariyani shu tanlaganim asosiy anaqalar, sabablar. Dars tanlaganim ham emas, chunki boshida uncha tushunmaganman. Shveysariyada keyinchalik qolishimni istagini bir sababi desa ham bo'ladi buni. Nima uchun bu davlatda o'sha har kuni, har yili tanlab qolayotganimiz sababi desa ham bo'ladi. Keyin bankdan olgan pulni qanday qaytaramiz agar ular foizga bersa? To'g'risi men Alisher aka savolingizni tushunmadim. Qanaqa foizlar bo'yicha gapiryapsiz? Buni sal tushunmadim savolingizni. Bankka prosta pul qo'yasiz, vizaga topshirayotganda shunaqa talab bor, $25,000. Bankka pul qo'yasiz, sertifikat olasiz. Что pulingiz bor. Pulingizga yechib olasiz, hech qanaqa foiz, anaqa narsa emas. Sertifikat olib, prosta vizaga topshirishingiz uchun. Как вы немецкий там выучили? Qanday qilib nemis tilini men o'rgandim? Avvalambor men nemis tilini hali o'rganganim yo'q, chunki bu yoqda nemis tilini ham anaqasi emas. Gaplashganda, muloqot qilganda standartni nemetskiy emas, shvetsarskiy nemetskiy. Ich bin jeden Tag bisschen besser werde. O'shaning uchun shvetsarskiy nemetskiy qanaqadir holatda menga sal o'rganish qiyinroq. Hali o'rganmaganman nemetskiy. Nu gaplasha olaman, muloqot qila olaman. Okey, biza hamma asosiy savollarni razbor qilib oldik degan umiddaman. Men o'shaning uchun как бы insonlarga konsultatsiya berib o'taman. Bu narsani menimcha hozir efirda ko'p insonlar ham bilsa kerak. Shu anaqada momentda tushuntirib o'tmoqchiman. Nimaga o'zi вообще konsultatsiya sizga kerak? U konsultatsiya siz savollaringizga prosta menga savol berib javob berish emas. Men sizga dokumentingizni qanaqa qilib, mana qilasiz, bunaqa qilasiz deb tushuntirib berish emas. Men sizga aniq yo'l sotaman. Men sizga aniq yo'l ko'rsataman. Mana shunaqa qilsangiz, mana shu programmaga realni kirsa bo'ladi. Profilingiz to'g'ri kelar ekan. Diplomingiz analiz qilinadi, transkript o'qigan fanlaringiz analiz qilinadi va sizni butun profilingizni men baholayman. Qanchalik o'sha o'qish programmasini aniqlayotganda, qaysi programmaga topshirishingizni aniqlayotganda magistratura uchun men baholayman.
qanchalik siz to'g'ri kelasiz, qanchalik real kira olasiz. Sizni bor o'sha qanaqa natijalaringiz bo'lsa, hozirgi holatingiz bo'yicha man o'zimni qanaqadir obyektivniy bahoyimni berishim mumkin. Bahoyimni berib, siz anaqangiz bo'yicha, holatingiz bo'yicha to'g'ri keladigan o'sha programmalarni tuzib beraman, o'qishga kirish bo'yicha. Va o'sha aytib o'tganimdek motivatsion xat uchun ham ikkita asosiy komponentlar bo'yicha ham tushuntirib o'taman, nimalar kerak. Hammasini o'sha to'liq konsultatsiyada o'taman. Men hozir o'sha 10 minutlik, 15 minutlik konsultatsiyalar ham o'taman. Bir xil holatlarda 20 minut, yarim soatlargacha ham cho'zilib ketadi. To'g'risi shunaqa insonmanki, что ko'raman insonni to'g'risi anuvchi aka, mana bu savolimchi, bu savolimchi hammasiga men javob berishga harakat qilaman. Lekin jismonan bari ham ulgurmayman. Lekin uje maqsadingiz aniq, okey, bu vebinardan keyin ham men Shvetsariyani tanlamoqchiman, menga shu narsa kerak ekan. Aka, menda shu narsalar bor, lekin menda IELTS yo'q yoki IELTS bor, IELTS balim shuncha deb chiqsangiz, murojaat qilsangiz, ko'rib chiqamiz. Hammaning holati individual. Bu yerda po shablonu Shvetsariya bo'lmaydi. O'shaning uchun har bir insonning o'zining holati bo'yicha analiz qilib, diagnostika qilib, men o'sha programmalarni, o'qish programmalarini aniqlab beraman va bir qanaqadir aniq yo'l ko'rsataman. YouTube o'zida meni Telegram anaqam bor, Telegram kanalim bor. Shaxsiy Telegram anaqam bor, agar yozmoqchi bo'lsanglar. Hozir anaqada chatda yozib qo'yaman. Aha, men chatga yozib qo'ydim. Oxirida 3 ta S. Bu meni shaxsiy Telegramim. Agar to'liq konsultatsiya bo'yicha agar qiziqayotgan bo'lsanglar va Shvetsariyaga topshiraman deb aniqlangan bo'lsanglar, o'zingizga qanaqadir bir decision qilgan bo'lsanglar, bo'ldi Shvetsariya qilaman desanglar, hozirgi bahor semestriga uchun uje qabullar bir xil dasturlarda ochiq, bir xil dasturlarga ochiladi uje kelayotgan oy. Ko'pchilik programmalar uchun uje anaqalar qabullar ochilgan. O'shaning uchun tezroq harakat qilinglar, chunki bari ham ertaroq harakat qilish kerak. Agar menda qancha qabul anaqasiga kam qolayotganda vaqt odam shuncha ko'payib ketadi. Men shu narsaga ham hayron qolaman. Nimaga masalan qancha qoldi? Yana qancha vaqt qoldi deshadi qabul yopilishiga. Men aytaman где-то, bir oycha deyman, odamlar yurishadi cho'zib. Qancha qoldi? 2 hafta yurishadi. 1 hafta qoldi deganda, nimaga hamma всё bo'ldi qilaylik deb odam shunaqa darajada ko'payib ketadi. Anaqa xohlamoqchi bo'lgan anaqalar insonlarning soni juda ham ko'payib ketadi oxiriga qarab. O'shaning uchun aytaman, oxirida emas, naborot uje qabul ochilishi bilan harakatingizni boshlashingiz kerak. Chunki bu yoqda oxiriga qolib ketib, bular uje qabul komissiyasi nabor qilib olgandan keyin o'ziga kerakli studentlarni ertaga bitta, ikkita studentlar qoladi, qaraydi bundoq. Bu talaba kerakmikan, o'zi bizga kerak emasmikan, qarashadi. Lekin bari ham erta dokument topshirganda prioritetda bo'ladi. O'shaning uchun do'stlar, topshirmoqchimisiz Shvetsariyaga ertaroq harakat qilinglar. Viza degan masalalari bor. Vizalari bu jarayon juda ham nima desam bo'ladi, juda ham katta jarayon. O'shaning uchun iloji boricha erta harakat qilib, viza degani bor, uy topish deganlari bor. O'shalarni hammasini ertaga stressga tushib, oz vaqt qolganda harakat qilmasdan, lutshi xotirjam vaqt borida harakat qilishlarga tavsiya berib qolaman. Konsultatsiya bo'yicha bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Telegram kanalim bor, Instagramim bor, barchalari mavjud. Vaqtinglar uchun rahmat. Hamma bu yerda anaqa o'sha qo'shilgan insonlarga rahmat aytib qolardim. Va hozir где-то 10 daqiqa yana savol-javob o'tkazorsak bo'ladi. O'shaning uchun eng sizlarni qiziqtirayotgan savollarni yozib qoldirsanglar, men qo'ldan kelgancha iloji boricha javob berib o'taman. Bahor semestri va kuz semestri qachon boshlanadi? Bahor semestri fevral oxirlarida boshlanadi, kuz semestri sentyabr o'rtalarida boshlanadi. Sentyabr uchun, точнее kuz semestri uchun dokumentni siz yanvar-fevral tayyorlashingiz kerak bo'ladi. Bahor semestri uchun siz dokumentingizni uje hozir iyul-avgust tayyorlashingiz kerak bo'ladi. Jeneva universitetiga yo'nalishni tashlab bera olasizmi, magistrmi? Shuncha efirda o'tirdikda, qanaqa yo'nalish tashlab beraman? Men yana aytib o'tdim, sizni bakalavr diplomingizni bilmasdan, sizni o'qigan fanlaringizni bilmasdan, u tayyor yo'nalishlar yo'q. Sizni srazu yo'nalishni tashlab berib, siz dokument topshirib, sizni oladigan unaqa yo'nalishlar yo'q. O'shaning uchun men yo'nalishni tashlab bera olmayman. Jenevada qancha 100 ta yo'nalish bor. 100 ta emas, juda ham ko'p yo'nalishlar bor. Siz yo'nalishingizdan kelib chiqib programmalarni tanlaysiz.
Metrologiya standartlashtirish soha bo'yicha magistr Jenevada bormi? To'g'risi bilmadim. Buni ham aniqlashtirishingiz kerak. Universitet rasmiy veb-saytiga kirib, terasiz metrologiya, standartlashtirish yokida o'shanga yaqin bo'lgan, o'zingiz sohangizga yaqin bo'lgan yo'nalishlar bo'yicha ko'rib chiqasiz programmalarni. Filtrlari bo'ladi. Ingliz tilidagi anaqalar programmalar deb ukazать qilishingiz mumkin. O'ziga yarasha filtrlari bo'ladi. O'sha filtr bo'yicha programma qidirasiz. Nemis tili C1 bilan grant yutsa bo'ladimi? Bo'ladi albatta. Jenevada ingliz tilida darslar o'tishadimi? Ha, programmalar Shvetsariyada siz 4 ta tilda o'qisangiz bo'ladi, xohlasangiz. Xohlang ingliz tilida o'qiy olasiz, xohlang полностью fransuz tilida o'qiysiz, xohlang butunlay nemis tilida yo italyan tillarida ham hattoki o'qisangiz bo'ladi. Так, чтобы там оформить документы по прибытию как студент, банковская справка нужна. Qarang, bu уже juda ham spetsifik savol bo'lyapti, yo'q, kerak emas. Migratsion ofis uchun kerak emas. O'sha sertifikatingiz olasiz-ku bankdan. O'sha bankka sertifikatingizni anaqa o'zingiz bilan olib qo'ying. Bari ham kerak bo'ladi. Ertaga u joyda pulingiz borligini ko'rsatish bo'yicha ko'rsatish kerak bo'lsa, o'sha spravkani, sertifikatni olib qo'ysangiz, ishlatib yura olasiz. Pulingizni yechib olsangiz ham, как бы ertaga hech kim tekshirib o'tirmaydi. Bankka telefon qilib, siz nomingizda pul bormi ekan, yo'qmi ekan, buni hech kim tekshirmaydi. Magistr bitirib bankda ishlasa bo'ladimi? Masalan, Swiss National Bankda, ya'ni chet el fuqarolari ham katta joylarda ha, bo'ladi ishlasangiz. Katta shunaqa banklarda, Shvetsariyaning eng katta banki UBS. Bu yoqda zo'r bitta imkoniyat bor. Meni tanishim ishlaydi. Islamic Bank bor. O'sha Saudiya Arabistonida anaqasi, bankini filiali bu yerda bor. Bu yerda joylashgan. O'sha yerda ham ishlasangiz bo'ladi. Katta banklarda ishlasangiz bo'ladi. Lekin bitirgan universitetingizga qarab, St. Gallen, University of Zurich bo'ladigan bo'lsa, albatta ishlasangiz bo'ladi banklarda. Bu magistratura qachondan amaliyot boshlanadi? Bu magistratura qabul уже ochilgan, ko'p programmalar uchun ochilgan. O'qishingiz 27-yil fevralda boshlanadi. Fevral oxirida. Okay, hammaga men minnatdorchiligimni bildiraman. Hammaga rahmat qo'shilgan insonlar uchun. O'sha anaqalarimni qoldirdim, kontakt danlarimni qoldirdim. Agar kimga qiziq bo'lsa yokida qanaqadir shaxsiy aniq savollar bo'lsa, berishingiz mumkin. Barchalaringizga rahmat aytib qolardim. Va yaqin kunlarda ko'rishguncha ishlab qanday yo'nalish bu yerda o'tadimi? Xalqaro munosabatlar bo'yicha ishlasangiz bo'ladi bu yerda. O'qiyotgan paytingiz, o'sha o'qishga kirganingizdan keyin bir vaqt o'zida UN kabi organizatsiyalarda amaliyot o'tib yursangiz bo'ladi. Barchalaringizga rahmat. Men efirni tugatyapman. Sizlarga ham rahmat vaqtlar uchun rahmat. Ko'rishguncha.